paxta to'qimachilik klasterlari, fermer xo'jaliklari, olim va mutaxassislar, nav mualliflari va paxtachilik kengashi a'zolarini yagona innovatsion platformada, ya'ni yagona muloqot maydonida birlashtirish, ularni qiynayotgan muammo kamchiliklarni ochiq muhokamada o'tkazib, tegishli ilmiy asoslangan tavsiyalar berishni tizimli yo'lga qo'yish. Hozir bir vazirlikda tashkil etayotgan bo'lsak, kelgusida buni bevosita paxta to'qimachilik klasterlarida, fermer xo'jaliklarida, hududlarda muntazam davom ettiriladi. Endi bet ishtirokchilarimizga biz nafaqat hozir paxtachilik kengashini o'tgan yilda amalga oshirgan ishlarni hisoboti, balki kelgusi rejalar va shundan tashqari biz olimlarimiz tomonidan yaratilgan paxtachilikka oid eng so'nggi ilm-fan yutuqlari, yangi texnologiyalarni alohida ko'rgazma shaklida tashkil qilinib, ularga bevosita ana shu oxirgi ilm-fan yutuqlarini tushuntirish, kurs tavsiyalar berish bo'lsa, bu kelgusida tezroq buni qishloq xo'jaligi, paxtachilik amaliyotiga joriy etish. Bundan tashqari hozir biz fermerlarimiz uchun alohida muloqot portalini yo'lga qo'yganmiz. Bu paxta.minnovation.uz, ya'ni biz fermerlar klasterlar o'sha bevosita hududdan joydan turib smartfon orqali prezident huzurida paxtachilik kengashiga paxtachilikka oid muammo, kamchilik, tavsiyalarni oson tarzda, qulay tarzda bitta tugmacha bosish orqali yuborishlari mumkin. Bizda ekspertlar ko'rib chiqib, ularga amaliy tezkor amaliy tavsiyalarni beradi. Undan tashqari Kotin ekspert degan mobil ilovani o'zbek tiliga versiyasi joriy etildi. Bunda o'sha g'o'zani ekish, yer tayyorlash, yetishtirish, sug'orish, o'g'itlash va boshqa g'o'za zarar ko'rganiga qarshi kurashish, preparatlarni qo'llash bo'yicha amaliy tavsiyalar o'zbek tilida video materiallar tarzida ham joylashtirilgan. Bu bizni klasterlarimizga, fermerlarimizga qulaylik yaratish maqsadida tashkil etilgan. Biz Hindistondan paxta bo'yicha BT texnologiya, Fusion BT GMO paxtani olib kelgan chetda biz genomik markazi bilan biz hamkorlik qilgan. O'tgan yil biz 2022'de biz paxta olib kelib, birinchi marta Jiyudin Samarqandga ekilgan. Bunga natijasi juda zo'r chiqdi. Hosil takminan 5 tun, 6 tun, 7 tun chiqyapti. Har bitta ko'chatga takminan 80 dan 110 ta kushak bor. Hosil juda zo'r chiqqan bunga.